Assalomu alaykum, yoshlarish kanali a'zolarimiz, YouTube do'stlarim. Bizni kanalimizga yangi kelgan obunachilarimiz, xush kelibsiz bizni kanalimizga. Bizni kanalimizda albatta yoshartiruvchi mavzulardagi maslahatlar sizga foydali bo'ladi. Ulardan bemalol foydalanishingiz mumkin va bizni yana kuzatishingiz mumkin. Sizga eng oson bo'ladigan yangi usuldagi maslahatlarni, yangi usuldagi maskalarni berib boramiz. Bugungi maskamiz esa yuz terimizni kuchli namlantirib, oziqlantirib, bu ham yuz terimizni qarishini oldini oladi, ajinlarni ketkazadi. Bu maskamiz asosan normal va quruq yuz terilariga bo'ladi. Yog'li yuz terilariga boshqa maskalar ko'rsatganman, boshqa video roliklarimda alohida yog'li yuz terilari uchun ko'rsatilgan maskalardan foydalanishingiz mumkin. Hozirgi ko'rsatayotgan maskam esa yog'li yuz terilariga mumkin emas, quruq va normal yuz terilari uchun hozir maska tayyorlaymiz. Bu maskadan kun ora foydalanishingiz mumkin. Kun ora, ayniqsa hozir bahorda yuzimizga kuchli ozuqalar, kuchli namliklar berishimiz kerak, chunki yuz terimiz qurib ketmasligi kerak, qurib ketishdan asraydi hozirgi qilayotgan maskamiz. Uy sharoitida bemalol tayyorlab foydalanishingiz mumkin. Hozir tayyorlaymiz. Kerak bo'ladigan mahsulotlarni aytib o'taman. Boshladik. Buning uchun bizga bitta tuxum sarig'i kerak bo'ladi. Bitta tuxum sarig'iga biz qo'shamiz, drosh qo'shamiz. Droshdan kichkina choy qoshig'ida 1 choy qoshiq qo'shib olamiz. Mana. Endi buni yaxshilab aralashtiramiz. Juda ham zo'r niqob. Tuxum sarig'ida ham bizga oziqa beradigan vitaminlar ko'p. Drosh esa qarishimizni oldini oladi, yuz terisini so'lg'inligini oldini oladi. Undan keyin esa bunga 1 choy qoshiqda oddiy un qo'shamiz. Bug'doy uni to'g'ri keladi. Shu 1 choy qoshiqdan un qo'shamiz. Buni ham yaxshilab aralashtiramiz. Keyingi mahsulotimiz esa tabiiy toza asal. Tabiiy toza asaldan ham 1 choy qoshiqda solamiz. Asal yuz terimizni yaxshi davolaydi. Yuz terimizni qarishlarini to'xtatadi. Asalni ham tavsiya qilaman, albatta qo'shing. Tabiiy bo'lsa yana ham yaxshi, tabiiy asal bo'lganligi juda ham zo'r bo'ladi. Va oxirida zaytun yog'i qo'shamiz. Zaytun yog'idan 1 choy qoshiqda qo'shamiz. Ajoyib maskamiz tayyor bo'ldi. Niqobimiz tayyor bo'ldi. Hozir yuzimizga surtamiz. Bo'lgan niqobni yuz terisiga surtasiz. Yuz teris toza bo'lishi kerak. Hozir men yuzimni yuvib, tozalab olganman. Yuzimda makiyaj, hech narsa yo'q. Yuz terisi qanchalik yaxshi tozalab, keyin niqob sursangiz, shunchalik tezroq natija bo'ladi. Chunki yuz teri teshikchalarimizni yo'llari ochiq bo'lishi kerak. Qanchalik top-toza bo'lib, ochiq bo'lsa, shunchalik biz berayotgan oziqa yaxshiroq kirib boradi. Shuning uchun eng birinchi bizni xatoimiz mana shu yerda bo'lib ketadi. Yuz terimizni yaxshi tozalamasdan maska surtganimizda bizda yaxshi natijalar bo'lmaydi. Siz yaxshiroq natija olishingiz uchun yuz terisi yaxshilab tozalab yuving. Quruq yuzlar, normal yuzlar yuzlarini molochkada tozalashni tavsiya qilaman. Qurib qolmaydi. Molochkada yaxshilab vatniy disklar bilan yoki oddiy paxtada molochkada yuvib tozalab olib, undan keyin oddiy suvga, iliq suvga yuvib tashlab, keyin niqobni surishingiz kerak bo'ladi. Hozir niqobni yuzimga surtib, 20 minutdan keyin sizga natijasini ko'rsataman. Demak, niqob surishni boshladik. Niqobni har doim pastdan tepaga qarab surishingizni tavsiya qilaman. Yuzimizni massaj liniyalari bo'yicha surtamiz.
20 mingdan keyin natijasini ko'ramiz. Yuzimga 20 ming bo'ldi. Endi yuzimni yub natijasini ko'rsataman. O'sha 20 ming bo'lgunga qadar yuzingiz agar mana bu tuxum sarig'i tortadi yuzi, shu tortib qotib qolishiga yo'l qo'ymang. Har 2-3 mingda ustma-ust surishingiz mumkin qayta-qayta. Çünkü niqobimiz miqdori ko'p, u niqobni ko'z atrofiga ham surtishingiz mumkin. Ko'z atrofidagi ajinlarni ham yaxshilab yoyib tekislab beradi. Undan keyin qo'lingizga, bo'yningizga ham surtishingiz mumkin. Hozir yuzimni yuvib, natijasini ko'rsataman. Yaxshi, natija. Juda ham yaxshi. Hozir oxirgacha yuvib, natijasini ko'rsataman. Mana yuzimda natija. Maskadan keyin oq so'r bo'ldi. Albatta o'zingiz ham tayyorlab ko'ring. Sizlarga yana ham qulay bo'lgan, yana ham tez natija beradigan niqoblarni ko'rsatishda davom etamiz. Niqoblardan tashqari foydali maslahatlar ham berib boramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Azizlarim, faqat sizlarga har biringizga go'zallik, sog'lomlik, yaxshilik tilashga harakat qilaman. Sog' bo'ling.